Aleyküm. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Akalar, sizlarda talab e'tiborlarga binoan Nexia 1 dakilar. Nexia 1 shibozlariga Nexia 1 ni jinni sana topib oldi. Mana ichida o'tirib, panaklar 2006-yil kraskasi top toza, ikkita joyda petnosi bor deyapti. Uka mashina bir xildida, bir qo'l, bitta qo'l tex pasportlar ham yo'qiga javob dedi. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman. Videoni oxirigacha ko'ringlar akalar, lekin Nexia 1 shivozlarga o'sha aytgan puliga olsanglar arzida. Men shaxsan meni o'zimga videoda qanchalik ko'rindi bilmadim-u, meni o'zimga juda ham cho't keturibdi mashinani istarasiz. Odamlar o'rib olib ekan, ularni zo'rg'a tarqatib, kamerani tiqib, akadan ruxsatini olib bo'lmaydi. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar, akamiz chiroyli qilib beraman deyapti. Videoni oxirigacha ko'ringlar akalar, Nexia 1, Nexia 2 larni injiqlarini sizlar uchun chiroyli qilib video qilganman. Doim xizmatda mana kadar quyosh slishkim qizib ketyapti, ko'ryapsizlar, shapkalar ham, o'zimiz ham, odamlar ham qorayib ketyapti, 40 ga chiqib ketyapti gradusa kadar, to'g'risi. Sizlar uyda qo'yinglar, issiqda, salqinda konditsionerni aytaman, mazza qilib tomosha qilinglar, mana biz turibmiz, issig'iga ham, sovug'iga ham javob akalar. Doim xizmatdaman, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar. Shaxsiy fikr kommentariyada qoldiringlar. Rahmat hammaga, dushi. Allohu rahmon rahim, o'rtoqlar, 2006-yildan sizlarga Nexia 1dan ko'rsatyapman. Ko'ringlarcha akalar, bu yer qorasidan deb O'tkir aka ko'p videolarda so'rayapti. Kraskasi qanaqa aka? 30% bor kraska. Old orqa butmi? Oldi chekaltagi bor. Kaltagi bor. Uslitr o'ziniki mi aka? Bo'ldi. Aka, iltimos bitta tortib qo'ying ana shu kapotini. Tortolar. A, tortolarmi? Bunda gap yo'q. Qaynichi bir ko'raylik shekilli. Mana Uslitr holatlari aka. Ko'rib ko'rasizlar bir qator. Motor holatlarining ko'rinishi gullagan etgan joy bo'lsa ham ko'rsat deganlarga. Bu tomon suyak holatlarining ko'rinishi gazdan o'rnatilgan reduktorlar akada. Xo'p, ukam, kapotlarini yaxshilab ko'rsat, qop ketmasin degan akalarga mana ko'rib ko'rasizlar. Polnosti choklarini. Probeg qancha buni? 450 ming. Halolimi? Ha. Balon holatlari, kalpaklari qaytarib qo'ysak, unda 150 ga qolardi. 450 ga halol. 750 450 qilib qo'ymaymizlar. Aka, texnik holatidan gapiring. Yaxshi holat. Motorda rasvot yo'q. Hada o'zicha kamchiligi bor, lekin motori zo'r. Korobka qanaqa? Korobka ham zo'r. Qayerga ketamiz mashinani? Mashina Farg'onaniki. Linonim qilamiz, poliklarini tashab qo'yibdi. Mana afshibga eshik holatlari kelar, ko'tarib tushirishlari. Xo'p, asosan uka mashinadagi choklarini yaxshilab ko'rsat. Salon ja zaril bo'lmasa ham mashinani suvaki but bo'lish kerak. Choklarini yaxshilab ko'rsat, yorug' netta joy bo'lsa o'tib ketmasin. Mana deb akalar so'rishardi, ichki holatlari, patolog qismlari. Torpedalarning ustakilar ko'raverasizlar bir qator. Xo'p. Yaxshi. Dokumentlar qanaqa bitadi buni? Xohlaganlar. Xohlasanglar o'tkazib olasizlar, xohlasanglar generalni. Mana kelar chiqib tushish joylari. Yaxshi. Xo'p, ukam, bagajini ko'rsat degan akalarga mana. Gazi bor ekan. Haptechkalar bor ekan, zapaska va magnitofonlargacha bor ekan. Paqirchalar akalar ko'raverasizlar. Metan. Xo'p. Suyak holatlari shunki. Qani bir ko'raylikchi. Zapas balon, polnosti mana. Holatlarini ko'rib ko'rasizlar. Bir chiroyli qilib gapiringlarchi. Narxi qancha? Musofirlar uchun 4000 kami bor endi. 4000 kamini qilib beramizmi? Bo'ldi. Variantga qanaqa shib? Varianti yo'q. Naqd bo'ldi. Ha, naqdmi? Bo'ldi. Ishtiriga arzonroq berasizlar, naqdiga. 3200 naqd sanasachi. Nech pulni ko'rdi bozor? 33. Oz qoldimi axir? Nech pulga beraverasiz? Bo'ladigan. Ularga 37 beraman. 37 ganmi? Bir maslahatlashay, 33 tusida gaplashaylik. Bo'ldi. O'rtoqlar 3700 aka. Ajdaniyas qanaqa? Ajdaniya. Naqd pul. Faqat naqd pul. Bankdan pul olib bersak Ashqobdan ichib o'tkazib olaman. Bo'laveradi. Ha, mashinaga mashina almashtirsak barter qilib. Nomeringizni aytib bering aka. 97 deb. Aha. 981 5383. 5383. Rossiyaga ketmayapsizmi? Yo'q. Bu yerda ham bitta aka xuddi shunaqa mashinani aka Rossiyaga ketyapman. Arzon berib yuboraman deyapti. Bozorlar bersin aka, nima bo'lsa ham. O'rtoqlar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman ukam deyapti. Naqd pulga kelishaveramiz chiroyli qilib degan. Nexia 2 2010'dan so'ragan arkadaşlar. Sons Tramblior. Xo'p, kraskasi mashina ichida bor deb, qolgan joyi toza? Eshik tagida bor, boshqa joyda yo'q. Eshik tagida. Nega ta shu eshikda tagida bor deb, akalar mana. Polnosti ko'rib qo'yinglarcha bir qator.
Hop, yaxshi, qolgan joyi toza deyapti. Balon qolatlari, kalpaylari bilan kiringlar, parodlar. Hop, ichkarilarini ham bir ko'rsatib qo'ychi ukam deganlarga. Mana akalar ko'rib ko'rasizlar bir qator. Parabegi qancha buni? 340 ming yurgan. Aka texnik holat qanaqa? Zo'r. Motor rasxod, qadovoy korobkalar? Zo'r. Konditsionergacha ishlaydi. Qani, bir ko'rib ko'ramiz mana akalar. Oldidan bir mana istarasini ko'ringlarchi mashinani. O'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar endi. Hop. 761 mana sizlarga holatlari, usletlari mana kelib ko'raverasizlar. Ukam naqsa ko'rsa, to'tib ketmasin deganlarga. Xudo xolasi akalar motorda rasxodlar yo'q ekan. Adobe korobkalar yaxshi ekan. Konditsioner ham dajish ishlaydigan. Akkumulyatorlar yarim toga yonami? Oladi, oladi. Gap yo'q. Mana akalar. Ko'raverasizlar holatini. Tomonlar. Aka, o'tkizib olish generalni bo'ladi, kelajam bo'ladi. Bo'ladi, kelishaveramiz. Qani? Holatlari linonim poliga kelar mana sijeniya holatlari torpedalar akalar ballar bor orqa tomon sijeniya patolog qismining ko'rinishi alhamdulillah deb mana bo'lganiga qayta ko'rdim men xullas mana akalar metan temir bu tomon pastki qismining ko'rinishi plastik holatlari choklarni ham yaxshilab ko'rsatadiganlarga mana chok qismining ko'rinishi bu tomon holatlari akalar mana plastik bu tomon ko'rinishlarini ko'ringlar xo'p gaz balon zapas balon, damkrat kuruç, suyek holatlarini görmüşsün. Yaxşıgina holatda. Hoppa. Gapiring, necha roli bu? Mashinangiz o'xshadi. Nech pul deyapsiz? 5.5 turyapti aka. Aha. Hozir mana ozlik tushib ketdilar, 48 qilib tushdi, berganingiz yo'q. Bermayapsiz. Berganim yo'q. Oz qoldim axir. Ozgina bizga bitadi, bo'lsa. Bog'da bo'lsangiz. Hamma yo'q javob, ha? Javob. Özünüz başına. 4800 yaxşı narx qilgan ekan. Yaxşı narx qildi. Bizga bilimimiz yetmayapti. Modal bilmaymiz. Variant qanaqa aka? Variant yo'q lekin. Mashinaga mashina barter qilsak-chi? Pul uchun olib chiqdik. Pul uchun olib chiqdik. Nomeringiz aytib qo'ying. 589-70-99. Bozoringiz bersak aka. Xizmatdamiz aka mana shu yerda. Aka reklama qilib qo'yaymi chiroyli qilib bepul. Hop. Do'stlar, 2010 yil baraka bo'libdi. 4700 ga hozirgina mana reklama qilayman desam, ukam sotilgan. Mashinani olgan to'ylarga xizmat qilsin, sotgan pulidan baraka topsin. Hammaga nasib qilsin, o'rtoqlar. Bo'ldi, ukam ketdik. Uni qizildi, qizil 80 Bu hozir ruxsat bermadi aka. 2007 yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar Nexia 1 da shxibozlari mana injiq bo'lib turibdi. Ko'ringlarchi bir qator. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi uchlamchoq. Ashidada xolosmi? Mana shu yerda qolgan. Rostdan bilasizmi danilarini bu? Javobi bo'laveradi. Mana shu yerda kraska bor ekan, qolgan joyi toza ekan akalar. Balon holatlari, kalpaylari, ichki holatlarining ko'rinishi yaxshi. Xo'p, qani? Ichki holatlari? Shunga bo'lgan linonim poliklar tashlangan ekanlar. Afritga ko'tarib shurish, upravleniya, sijeniya, bat. Stoyka holatlarini ham ko'rsatadiganlarga mana sizlarga stoyka holatlari ekanlar. Rul ko'ringlar mana. Lasetti rul, telemagnitofon, torpedalarining usti. Mana sizlarga polsi patolog qismlari. Probegi qancha ekan buni? 247 ming ekan-a? 247. Xo'p, yaxshi. Oldi ochiq, bagajda ochdik, qani. Texnik holatidan gapiring, qanaqa? Motor, motor rasxod, qadovoy korobka. Ishtimi yo'q, oladi mana. Mana sizlarga. Usletlari ham yo'q joy-joyda. Konditsionerlar, motorlar. Xudo xolasa. Akalar bexijolat yo'q. Ularni minamiz deyapti. Kattalardan kim bor o'zi? Ehtiyot bo'ling ukam. Aka qo'yib yuboryapman. Shuning, issiq ekan o'mi. Xo'p, qani orqa tomondan ko'rinishini bir ko'raylik shakllar. Eshik holatlari, chiqib tushish joylari, suyaklari. Patolog qismining ko'rinishi mana sizlarga holati mashinani yaxshigina o'rtoqlar. Ko'rib o'zingizlar bir qator baho beraverasizlar akalar. Choklari mana akalar. Mana bu tomon. Bu tomon ko'rinishlari polnisti holatlari. Qani ochinchi bir hollarini ko'raylikchi. Yaxshigina saqlangan Nexia bir ekan akalar. Ko'raverasizlar bir qatorda mana sizlarga holati balonlar ko'rinish akalar. Bu tomon ko'rinishi damkrat kuluch zapas balonlarigacha. O'tkizib olish generalning qanaqa ukam? Bor. Nech pul deyapsiz bir aytingchi kelishtirib? 5.5 ming deyapsiz ham. 5.5 ming kamini qilib beramiz.
Variant ki birer miz mi? Yok. Hop, nakt ki 4500 naksa ne gengi? Yok, 47 gibi verilmedi. Üstüde kaplaşalımız. Numeri zayt koyun. 503. Aha. 503. 503. 04. 74. 74. Akalar aloqaga chiqib olasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. O'rtoqlar 2014 ko'rilarchi tana holatda ekan. İstarası menga yoqdi masalan. Bilmadim telefonda qanaqa ko'rinyapti. Xo'p, qani chiroyli qilib tozalab olib chiqibdi. Kraskasi qanaqa ekan? Ash stokida bor. Eshi tegib ketgan. Bo'laveradi, gap yo'q. Kechig o'tmagan. Kechig o'tmagan gap yo'q. Xo'p, paraligi qancha buni? 150 000 yurgan. O'zini halol, ha? Mana akalar ko'rib qo'yinglarchi, ularning polisi holatini. Paroglar, krilalar, balon holatlarining ko'rinishi 2014 stanovoy svetda 150 000 yurgan mashina. Qanaqa holatini? Mana sizlarga mashina. Eshiklar linonim qilingan, polib tashlangan. Minishga qo'yingki, tayyorgina qilib qo'yib takalar, mana ko'ringlar. Eshik holatlari abshib kelar, mana suyuklari, sideniya bar, magnitofon akalar mana. Ichki holatlarini ko'rinish akalar ko'ringlarchi. Barlar Lacetti bar, patrol qismlarining holati yaxshigina. Xo'p, akalar. Qani motor holatlarini ham ko'rsatadiganlarga, mana motor holatlari akalar. Gazlar o'rnatilgan. Svetillarning polnisi mana ko'rinishi. Rasvot yo'qmi? Rasvot yo'q. Qadoy korobka? Polni almas. Polni chotga qilib qo'ygan. Berasvot. Minishga tayyor qilib qo'ygan suv olasi. Olgan odam oladi, minadi. Bo'ldi aka. Mana pavorotniklar akalar. Ko'ringlar holatini. Ichki holatlarining ko'rinishlari akalar. Qani bagajini ukam bir ko'rsatchi degan akalarga orqa tomonga ko'rish. Hop. Mana sizlarga bu yerda metan gaz balon. Hop. Qani? Zapas balon, damkrat kuluch. Qani bitta ko'taraylik aka. Mana sizlarga suyuk holatlarining ko'rinishi. Zapas balon chizig'i ham ketmabdi daj o'rtoqlar. Qayerdiki mashina? Qo'qon. Qo'qon. O'tkizib olish generalni bitta uradi aka. Mashinangizga o'xshadi bir chiroyli narx ayting, qochirmaydigan qilib. Kamini qilib beramiz. 52 ta belsinmagani bor. Tirs degani. Nimaydi? Necha pul qilishdi? 55 ga bermadi. 55 ga bermadi. Yaxshi narx to'ladi. Qo'l mashinada. Bir qo'l salondan olgan o'zi menga. Dokumentlarim o'zining nomida. Texnik pasportlar ham yo'q o'zining nomida. Gap yo'q. O'tkizib olish generalni farqi yo'q dedingiz. Farqi yo'q. Oz qoldimi axir aka? Yetib ketadi chap-chap bilan. Dehqon telefon qilsa bir chiroyli qilib beraylik. Variant qanaqa bo'ladi? Variant yo'q. Bankdan pul olsangiz. O'zlari nima qilaveradi? Ajdani qilib berasizmi biror menga yetmay qolsa mol qo'yini sotguncha 2 hafta degan. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 201. 205. 2139. Bozoringiz bo'lsin aka, xizmatdamiz. Eshitdinglar o'rtoq, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti ekan. Bir qo'l mashina deyapti, ham yo'g'iga javob. Qadavoylar ham yo'q almashilgan deyapti. Mashina lekin yaxshi holatda ekan akalar. O'rtoqlar, Nexia 1ni anchadan beri Bahodir aka deganiga kommentariyada portlatyapti, uka bir Nexia 1 tozalardan ko'rsatganlarga. Ikkita joyda petnosi bor. Mashina top toza o'rtoqlar. Stalno svetda. Siz so'ragan aka qora buferlikda mana ko'rib qo'ydim. Bir qator ko'rib o'zingiz bir baho beraverasiz aka. Mana istarasini ko'ring mashinaning holatini. Nexia 2 dan ancha kuchli deb eshitganman mana shu mashinalarda akalar. Yangisini minsa mazza qiladi. Mana akalar, usitirlari ham sizlar so'raganda yangidek holatda ko'ringlar. Qayerdagi aka mashina? Shu yerdagi. Xo'p, propan o'rnatilganmi? Propan. Qancha yuribsiz? 220. 220? Nechtali? 38. Mana ko'raverasizlar. Ha, ko'raverasizlar. Tabletkadan. Bitta Lacetti'ni gaplashdim aka bilan. U ham propanga yuribdi-ku, 700 yuribman dedi, shuning uchun so'rayapti. Bitta zapravkada 600 qancha yuribdi-ku. Ha, ha. Shuna yuribdi. Bu ham mashinaga yuraveradi. Atak kunda sig'da to'ldirmayapsizlar. Yo'q, shu bitta zapravka bo'ladi. 15 kun yurasiz-da. Bo'l. Ana bo'lmasa balon holatlari akalar, ko'rlar chiyap yangidi, kirg'ilarini ukan ko'rsatib turganlarga ko'rib bir qator baho beraverasizlar. Xo'p, yaxshi. Oho, linonim qilamiz akalar, polik tashab qo'yamiz. Bu probegi qancha dedingiz buni? 220.
220 219000 20 emas magnetofon qulotlari torpedalar yap yangi hisob ma'lumoti bir qo'l hisob ma'lumoti bo'laveradi akalar qiziqqanlar bo'lsa Nexia bir jinnilariga mana akalar ko'ringlar sizlarga zakasini ko'rib baho beraverasiz sidinglari ham daji ezilmagan xo'p ana sizlarga polnaklikalari bu tomon ko'rishlari mana akalar yaxshi eshiklari xotlari xo'p bagajini bitta ko'ringlar aka orqa tomondan ko'ringlarcha akalar Nexia bir ishqibozlari chiroyli qilib hoppa hop ana sizlarga ko'rinish pol qismlari aytganidek tabletka kelar mana holatlari polnisi choklarini ham yaxshilab ko'rsatib beraman choklari hammasi joyida hop dokumentdan gapiring aka dokument оформлениеге только оформление gen bermaymiz generalni bera olmaymiz yo'q bo'ldi aka mashinaga o'xshatib narxini chiroyli qilib aytingmi bir qochirmaydigan qilib aka 5300dan tushib beramizda aha 5300dan tushib beramiz variantga bering chiroyli qilib yo'qda ye shatri shirini shtiriga arzonroq berasiz bitta tushib beramiz xolosmi 45 ta sanasachi beli sinmaganini tepasini ko'rdingiz nechini ko'rib qo'ydi 5 pasta bitami? O'ziga. Mo'ljal shu. Xudo xolasa o'rtoqlar dangalini aytdi akamiz 5000 uka xudo xolasa niyat bor sotish kerak edi. Aloqaga chiqish yo'rsin. Mana sizlarga faqat o'tkazib olish kerak. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. Aha. 349. Aha. 33. 33 50. 50. O'rtoqlar aloqaga chiqaverasiz, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Do'stlar, bugun o'zgacha bozor bo'lyapti. 2015. Bir Nexia'ni oldiga borsang, nomer aksionni bo'lyapti. Yana bitta Nexia'ni oldiga borsang, top-toza bo'lyapti. Yana bittasini oldiga borsang, yangidek chaqaloqda bo'ladi. Navbatdagi o'rtoqlar 2015-yil Nexia 2 top-toza ukam deyapti. Kraskalari radnoy, hammaga javob deyapti. Bir qator ko'ringlarchi, mana istirasan aka, deb yonboshlardan ko'rib ko'rasizlar. Yengil mana mashinaning holati. Xo'p, probeg qancha aka buni? 150 ming halol poki. Texnik holatini so'ramay qo'ray. Zivermi? Hamma yo'g'iga javobi. Bo'ldi, mana. Balon holatlari, korobkalar akalar, kraska toza, motor rasot yo'q, xadavi korobkalar joy-joyda. Ukam ziver deyapti. O'zimiz so'rashim sabab bor do'lar, chunki bozorga chiqqanlar ham yaxshi biladi. O'zi yaxshi mashinalar ajralib turadi akalar. Egasi anchagina uzoqda turib eshitmaydi. Yana maqtayapti, boshqa demaylari akalar. Lekin mashina bozorga yaxshi mashinalar chiqyapti. Do'lsa arzon-arzon olish mumkin chiqurasiz mana sizlarga polni sti kapotlari bu tomon ko'rinishlari tomlarini ko'rib qo'yinglar bir qator akalar mana qochamiz linonim qilingan podsvet qilib polik qilib qo'yilgan tarib tushirgichlar простой управление сиденье akalar салон простой магнитофон holatlari torpedalarning ko'rinishi orqa tomon сиденье потолок qismlarining holati yaxshigina signallar chop qo'ydik mana rol gidravlika hop orqa balon ko'rinishlari mana akalar ko'ringlarchi krila paroglarini polnisi holatini ichki holatlari mana ko'ringlar chiqib tushish joylari akalar patolok qismlari dokumentlar qanaqa dokument chotki xolisi o'tkazib oladi xolisi generalni gap yo'q mana choklar zapas bir marta ham tushmagan bu tomon ko'rinish choklarini ko'ringlar akalar mana holat haqiqatdan ham ko'k oq yashil chizig'i daji ketmabdi ham ko'rinayotgandir sizlarga bu tomon pol qismlarini ko'rdik hop gapiringlar aka bir chiroyli qilib mashinalarga o'xshatib mana sizlarga nechi pul deyapsiz 6000 kamini qilib beramiz naqdsan deyman aka shu 5000ga qilib bering chiroyli qilib bir mini degangina oyi bo'lmaydimi 57ga berman 57ni ko'rib qo'ydi 5700ni ko'rib qo'yibdi akalar ko'ringlarchi bir qator oz qoldimi axir oz qoldi chap chapilan yutib ketadi bo'ldi variant qanaqa variant endi variant bo'lmaydida bo'lmaydimi batterichi aka bankdan pul olib beradi lekin yo'q bankdan pul olib bersa siz qo'lingizga naqd beradi bo'laveradi kelishaveramiz nomeringizni aytib qo'ying 85 83 81 bozoringiz bersin aka maxsus do'stlar
Ne daha hayronman o'rtoqlar. Ko'ringlar mo ne. 2014-yil yangidek chaqaloq deb o'kalar. Kraska top toza. Qancha yurgandinglar? 30 ming yurgan xolos. 2014 bu yerda 21 bo'lsa qancha bo'ladi? O'rtada 7 yil deganda 30 ming yurgan mashinani ko'rganmiz. Bu to'lka saqlangan ekan. Faqat magazinga borib kelganmini mana shuncha paytdan beri. Rangi oppoq, xullas kettiga keladi. Xo'p, balon holatlari o'ziniki, kalpaylar, ichki holat, paroglar. Texnik holatini so'ramay qo'yray aka. Yangi. Bo'ldi gap yo'q. Muzika. Nima deysiz? 100 tali gaz balonlari bor. Magnitofonlar, naklaykalari ham chiqmagan akalar. Ko'ringlar mana bu tomonlari, datchiklari ham bu tomon ko'rinishlari akalar mana. Taq, ko'rdinglar. Qirs-qirs. Polnosti moshna yangi holatda. Eshiklar ko'tarib tushirgichlar pastoy. Xo'p. Qani? Bir ko'raylikchi 30 ming yurgan mashinani motorlarini. Nima gap, nima so'z ekan? Mana holatlari akalar, ko'rib qolasizlar. Sulitr holatlari mana akalar. Polnosti yangidek holatda. Motorlari qanday chiqqan bo'lsa, shunday saqlangan. Mana sizlarga aytib o'tgan reduktor ustali gaz qo'yilgan. Qachon qo'ygansiz u gazni aka? Yaqinda qo'ydingiz. 2021 qo'yibsiz. Bo'ldi gap yo'q. Shu kungacha benzinda yurgan. Nech pul deyapsiz? Ana bo'lmasa o'rtoqlar. Orqa tomondan ham ko'rdilarchi bir qator. Shuncha Rossiyada yurdim, Turkiya, Koreyada ishlab yurdim. O'zbekistonga borsam bitta yangi Nexia olaman, o'lib ketsin shu qiynalganlarim chiqib ketadi deganlarga. Aynan muddao o'rtoqlar. Choklari ham yap yangi, u tomondan ko'rinishlari zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, xuddi shunday holatda. Aptechkalar bor akalar. Xo'p, zapas balon, damkrat kulish yangi holatda. Yangi. Novi, короче. Вообще yoravoradiganidan ekan, ko'raverasizlar. Aka, ayting bir, yangi mashinadan chiroyli qilib narxini. 6800 aytdi aka. Aha. Naqd kartadan olib beramiz. 5800 shtiriga qanaqa? Yo'q. 6dan mana. Nechini ko'rdi? 64. 64ni ko'rdimi? Zo'r narx qilishibdimi? Oz qoldimi axir? Variant kelib bering. Barter qilsakchi. Pilus minsin kelishaveramiz. Bo'ldi gap yo'q akalar. Telefon qilaverasizlar, xudo xolosa 64ni ko'rib qo'yibdi. Oz qoldi ekan deyapti. Bankdan pul olsa qanaqa? Gaplashamiz ha. Uni ham gaplashamiz. Mana bir qator ko'ringlar chakalar. Mashinaning istarasi, uyog'ini ham aka bir qator gaplashamiz deyapti. Ko'rib o'zingizga baho beraverasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 81. Aha. 353 85 55. Aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Niyat qilib qo'yganlar mana sizlarga yangi Nexia. Abdul hamyolarni almashtirib qo'ygansiz. Minishga tayyor. Gap yo'q. Bozoringiz bersin aka. Aloqaga chiqinglar akalar. Ya bu olingan oldidagi uni qalasi yaxshi. Bar zalar qo'ymayapti, ham bir qo'ymayapti. Shunda ham 150 dollar ziyonga ketib yiyapti. O'sha bergan narxi. Bu dunyoni sotib olgan.